Voy, baquvvatligini. Mana qarang. Umuman ovoz yo'q. Padarka mashinadan chiqarmayapti. Aito Huawei'kini bilasiz-ku. Bivayt yomoqchi yurgan bo'lsangiz, 1 minut shoshmay turing, jigar. Rahmat sizlarga. Oldindan bitta like bosib qo'ying. Boshidan like bosadiganlar yomon hurmat qilaman. Shu mashinani yengisi, surishtiring, $50,000 sotilyapti. Huawei Aito M7. Eng qiziq bu ham yangi jigar. Mana probegi 160. Yangi mana salafanlargacha turibdi-da. Xullas, men qarang, skorostichaklarini. Такой хрустальный. 4 teleshi davodchi. Head-up display, akustikasi вообще mashina yorvorgan ekan. Oxirida ham kolonka bir narsalar bo'yotibdi. Mana buni qarang, qo'shasi ham bitta kelib o'tirib ko'rsangiz bilasiz. Normal sifatli chiqaryapti. Вообще yumshoq kupto mashina. O'zim ham haydab ko'rdim. 30,900 ga berib yuboryapti. 50 mashina. Yangi o'sha narsa jigar, bu gibrid jigar. Polybak benzin bilan bilmayman 1200-1300 km smelli yuradi. Ikkita kraska bo'lgan joyi bor. Shpakilovka emas. O'sha Xitoy o'zida, menimcha treylerda tushganda, bilmayman, qirilganida ular sef forar ekan. O'zingiz haydash uchun bo'lsa, hech ikkilanmay bosib yuboring. Tarqatib qo'ying lekin 50 ga men kraska tegmaganini olgan yaxshimi yoki 30,900 ga o'sha ikkita detaliga zavod tomonidanmi bilmayman, bir kraska sal qalin chiqadi o'lchaganda, lekin shpakilovkasi yo'q. Shunaqasini olgan yaxshimi? Yozib qoldirib, pulingiz bo'lsa, maza qilib, o'qib yurmoqchi bo'lsangiz, bosib yuboring.